Assalomu alaykum do'stlar, sizlar bilan Maksuz va Dreyuz. Bugungi videomizda qishloqda bir oy yashab qolamiz. Like va obuna tugmachalarini bosib qo'yinglar. Va do'stlar, biz axiri birga bo'lishimiz kerak va 100 ta obunachi bo'lishimiz kerak do'stlar. Men 900 ta bo'ldim, endi birga sizlardan. Bu videoni birinchi qismi, ikkinchi qismini esa hali 10 ta likedan keyin chiqaramiz. Bo'lmasam ketdi. Kartochka tushdi. Do'stlar, короче, biz bir oyda ichida zerikmasligimiz uchun men o'ylab qo'ydim. Men ketdim, daraxt chopaman, sen menga ovqat topib berasan, xo'pmi? Да, топор tashlayver. Sen daraxt chopishing kerak emas. Seni uyga ketyapman. Do'stlar. Do'stlar, videoni ikkinchi qismi uchun obuna va like tugmachalarini bosib qo'yinglar. Sizlar uchun shuncha harakat qilyapmiz. Bu videoni birinchi qismi deyapman avvaldan beri. Bor. Baki, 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 Baki. Baki. Isming nima seni? Daraxt tashlab bersang tashlab beraman. Ko'ryapsizlarmi do'stlar? Bechora bola daraxt qo'lda sindiryapti. Endi bu bechora bola gaday bachada. Mana obodonlashtirish. Bu mani uyim do'stlar. Hozir yozib qo'yay-da men. Ne yozolmayapman men? Yozib bo'lmaydimi buni? Bu ne yozib bo'lmayapti? Топор berib tur, qo'ldan ber, qo'lda. Ha, bo'ldi, men yozib qo'ydim birinchi kun deb. Hozir yasab beraman jigarim. Ko'changizni qisib turing. Cho'p. Kilka, kilka, kirka. Короче, do'stlar, biz kon topishimiz kerak. Yo bironta yerda tosh bormikan? Bu qishloqda jitillari biram kambag'al do'stlar. Bitta tosh so'rasak bermaydi. Bitta tosh. Uyda jindek qor bo'lsa ham bermaydi. Qorni bermaydi do'stlar, xoh ishoninglar. Shu ellik gradus issiqda ham qor ham bermaydi. Shu ham ya. Qorin ochqabdi-yu shuncha ishdan keyin. Go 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 go. Sen ishladingmi hozir, Drey? Men halidan beri ishlayotibman. Qornim yarim ochdi-yu. Mayli, mayli. 20 tali yeb turaversin, do'stlar. Chan chan, ya chan chan, chan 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 chan. Qara, огород ni qalay qilib qo'yibman. Bitta kelib ket. Oldimga. Bolajonim, men ish qilyapman axir. Chavil. Do'stlar, bu jindek ichida прикол lar ham bo'lib turadi. Endi so'kish po'kish deganday, lekin hech kimda haqorat qilmaymiz buni ichida. Ha, житель bo'lgan, la'nati. Bilet. Jinday masalasi. Gapiryapman men. Jinday pinday so'kish bo'lsa do'stlar, bizdan o'tadi, afsuski. Do'stlar, sizlarni haqorat qilmaymiz. Biz shunchaki ko'ngil ochar uchun. Ko'ngil ochar? Ko'ngling ochdimi? Qani do'stlar, buni qo'yamiz va buni qo'yamiz. Buni mana bu yerga qo'yib tashlaymiz. Топор beraymi senga? Tappi bering, tappi. Voy, mo nima qiling, musuringni ol. Yashang, yashang, bo'tam, yashang. Tashlang endi musurni. Mana bitta-yu bitta sandig'ingda bor ekani, bacha sandig'ingda. Топор yo'q menda. San bacha yomonsan san mana. I do'stlar, do'stlar, nima bu? Nima bu? Ya Babamurod, nima bu? Och, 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 och. Sandiqni och. Nima? Ha, bo'ldi, bo'ldi. Bacha Yerdan cho'mikdi. chaq chaq chaq. Do'stlar, nimadir ham qilish kerak bu yerga. Короче, do'stlar, sizlar bilan u bratishka bo'ladi. Ismi nima edi? Drelkal Dreus bo'ladi sizlar bilan. Men короче, do'stlar, konga tushib ketmoqchiman. Anchagina tosh ham yig'dim men ham uyga tashlab chiqay. Kon bas endi biz men qornim Ular o'g'irlab ketmasa. Qornim yomon ochdi do'stlar. Ko'nglim yeyapti, bilik. Ko'nglimdan aytyapti-da. Baqaki mol, baqaki. Qani, Maksud qani, boshqa ko'rmadinglarmi? Voy, qornim yomon och. U ana do'stlar ko'rdim. Let's go. Топор olmadim, qarasan. Konga go. Menga ovqat kerak, hozir o'lib qolaman. Qorin och. Yur, qo'y po'ylarni o'ldiramiz. Qishlog'ida go'shidan nima, qanaqa sho'rva yeymiz? Qishloq sho'rva yeymiz. Ketdik, yana bitta топор bilan o'ldiramiz mollarni, qo'ylarni. Kimlarni? Qo'yni o'ldiramiz. Pa, pa. Ana o'ldi, jun tushdi xolos. La'nati. Ha, onangga emgir bilan. Ana cho'chqa go'shidan cho'chqa sho'rva qilamiz. Ana. Ko'ryapsizlar, do'stlar, bu cho'chqani go'shtini yeydi bu. La'nati. Ma, Seni uyingga bittasi kirib ketdi. Itaraman boru. Shapatlab solaman-da. Go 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 go. Bitta yedik go'sht. Qo'y, meni kechir, san meni kechir. Nimada? O'ldiryapmanmi olla meni? Ma, ma. Temir qilich. Voy, kelinglar. Sizlarni ham, o'zimni ham kuttirmaydi. Mana opa kim? Konga Ekran tushib keting. tepasida turgan opa kim? Ikkita tog'ini osirtirib turibdi. Nima qilyapti? Opa, uyat bo'ladi. Qayerga borib yashasalar haq. Ana men jun qo'yib Bir bo'ldi Ravenim. Salom, qishloqqa. Jun qo'yib kirib ketyapman mana yer ostiga, do'stlar. Voy. Minecraft qatyapti. Voy. Do'stlar, uzr, bitta ikkita narsa bo'lib qolyapti. Bizdan o'tyapti, bizdan. Minecraft qatyapti. Sanda ham qatyapti, manda ham qatyapti. Texnik nosozlik. Uni kinni eshikka qachon yo'qolar ekan a endi? O'shani ayt, qachon yo'qoladi kinni eshikka? Kennoyi. Men Uyat bo'ladi, ya, nima turgan opajon, Kilka, uyat kilka. bo'ladi, uyat. Кирка, кирка. Da, do'stim, kilka deyardi, o'sha eshitsam kulaverardim, do'stlar. Mana opashka yo'qoldi. Menda texnik nosozlik Voy, bo'ldi, voy, do'stlar. Voy, voy. Mana Minecraft juda qattiq, bilmadim endi nimadan bo'ldi. Uyimda teshigi, uyimda burchagi. Bittasidagida o'shanisi. Do'stlar, sizlarni xafa qilganim yo'q. Men Uyimni yarim soat burchagidan kon izlayman. Yarim soatdan beri qazyapman. Bedrockka ham keldim, do'stlar. Bedrock. Menga просто так temir kerak xolos, do'stlar. Men seni ko'ryapman. Oldinga tushyapman, to'xtab tur. Tushmang, bacham, tushmang. Yobbana в рот. Uzr, do'stlar, SMSlar kelyapti. Qaysi ko't qichigan sinfdoshim SMS yozyapti. Mendan o'tdi, do'stlar. Yobbana в рот. Qo'yni juni bor ekan menda. Men ashga bitta qo'y juni qo'yib kelgandim. Короче, men bu kondan temir topmasligimcha, ana temir desam, ha, ko'mir, ko'mir, mayli, mayli. Boyga shukurlik qilamiz. Do'stlar, biz olmos polmos topgandan so'ng nima qilamiz? O'sha qilamiz. O'sha qilamiz. Drevzni ko'tini chopamiz. Aka, shaftoli bormi? Aka, shaftoli bormi? Aka, shaftoli bormi? Aka, shaftoli bormi? Ch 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 ch. Ha, bo'pti, bo'pti. Men redstone topdim. Voy, ikkita temir, voy, juda ko'p temir bor ekan, do'stlar. Temir topdik. Temir, voy, qo'shnim shunaqa pidarazda, do'stlar. Ahamiyat bermaysizlar. Qo'shnimni ikkinchi ismi Pidaras. Tursin, ey basharang qursin. Sen o'zi qayerdasan, bacha? Joyingda tursang boraman. Yerda kovlab tushib ketaverar ekanda bu. Bedrockgacha keldim, bedrockgacha. Sen menga temir berishing kerak. Bo'lmasam ko'ting uzilib tushadi. Do'stlar, kirkam sindi, endi tepaga chiqishim kerak. Birinchi To'xta, oldinga boryapman, to'xtab tur. Nima qilasan meni yonimga kelib? Pishirasanmi meni yonimga? Ikkita kilka yasab olish kerak ekan, kilka. Nimani kinesiga qachon ketar ekan? To'xtab tur, chiqmay tur, oldingdaman. Qanisan? Hozir chiroq qo'yaman. Real fucking. Men ko'ryapsanmi nikimni? Qani? Chiqib olding tepaga. Va ha ha ha. Va. Kelkan singunicha tosh chopaman. Kelkang sinib qolsa, yo oxiriga yer qo'yib yuboramiz. Shunda bilinmaydi. Bo'pti, ey. Tezroq chiqib uxlag'ina. Men uxlab turaman. Iyo, uyim vahshiy qorong'i ekan va. 64 ta tosh yig'ib. Chiqamiz endi tepaga bo'lsa. Uyim do'stlar vahshiy qorong'i ekan. Uni kashshaybacha fakellarimni olib ketibdi. Qo'yib qo'y. Nimani qo'yib qo'yaman? Ko'mirni men pechkaga solamanmi? 19 3 bo'lsa nechi edi? Bilmadim. Fakelda qo'yaman. Astag'firullah, so'kin yubormang-a. Voy onangni. Bo'lmasam men uxlab turaman. Haliyam kelmadi do'stlar. Vashe zerikib ketdim. O, yaxshi. Yaxshi zo'r. Men hozir yana do'stlar konga tushaman. Hozir yo'q. Bo'ldi ana. Yo'q, to'xtanglar. Bitta ikkita ish bor-da do'stlar, bitta ikkita. Bitta ikkita ish bor, bitta ikkita. Kinni eshikni ham bosib yubormay deyapman-da do'stlar. Balchiqni ham qo'yib qo'yaylik-a. Kilka. Temir olyapman. Ya, sen menga sotqinlik qilding do'stlar. Bugun ikkinchi kuni, ikkinchi tun, ikkinchi kun deb yozib qo'yay. To'xtab tur. Ozroq bo'ldi. Shuncha narsa yig'ib tashladik, balo deb. Do'stlar, yana 10 kundan keyin 30 kun bo'ladi do'stlar. Bu ikkinchi qismida do'stimda ko'rasizlar do'stlar. Endi birinchi qismini menda ko'radi. Ikkinchi qismi senda. Tushunarlimi? Do'stlar, 25 kunni shu yerda o'tkazdik. Endi qolgan qani? Oldingda. Shuning bilan do'stlar videomiz tugadi. Ikkinchi qismini Drezdi kanalida ko'rasizlar, bo'lmasam ketdi.